2026-yilgi Jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rayotgan O'zbekiston milliy terma jamoasi noyabr oyidagi 2 haftalik xalqaro tanaffus davrida Birlashgan Arab Amirliklarida tashkil etiladigan xalqaro Alliance Kubok musobaqasida ishtirok etadi. 14-17 noyabr kunlari bo'lib o'tadigan ushbu turnirda Fabio Cannavaro shogirdlari bilan bir qatorda Jahon chempionatiga yo'llanma olgan Misr, Eron va Cabo Verde milliy terma jamoalari ham maydonga tushadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi turnirni Misr futbolchilariga qarshi uchrashuv bilan boshlaydi. Kanalimiz nufuzli manbalaridan biri Soccer 365 saytiga e'lon qilingan ushbu bahsga tegishli qiziqarli ma'lumotlarni o'zbekistonlik futbolchi qizlar e'tiboriga havola etadi. Oktyabr oyida O'zbekiston 2 o'rtoqlik uchrashuv o'tkazib, Kuvaytni 2-0 hisobda yengdi va Urugvayga 1-2 hisobda yutqazdi. O'zgarishlar davom etmoqda. Temur Kapadze Fabio Cannavaroning yangi muhitga moslashishga yordam bergandan so'ng terma jamoani tark etdi. Temur mustaqil tarzda ishlamoqchi. Fabio o'ziga yangi yordamchi sifatida bunyodkordagi ish orqali mahalliy futbolchilarni yaxshi biladigan italiyalik mutaxassis Carlo Alberto Bertonini oldi. Terma jamoa tarkibiga jiddiy o'zgarishlar bo'lgani yo'q. Cannavaro ishlab turgan tizimning saqlab qolishini ma'qul ko'rdi. Eng katta yangilik oxirgi oylarda jarohat bilan kurashgan va Manchester City tarkibida Angliya Ligasi Kubogi Sonsiga qarshi bahsda o'tgan Abduqodir Husanovning safga qaytishi bo'ldi. Ayni paytda bu himoyachi terma jamoa mashg'ulotlarini boshlab yuborgan. Rossiya Premyer Ligasidan ketgandan buyon faoliyatidagi eng yorqin mavsumlarni o'tkazayotgan Eldor Shomurodov ham terma jamoa tarkibiga shug'ullanmoqda. 30 yoshli hujumchi Istanbul Başakşehirga o'tgandan beri jami 18 uchrashuvda raqiblar darvozasini 8 marotaba ishg'ol qildi. Oxirgi 5 ta bahsdan 4tasida o'z hisobiga gollar yozdirib qo'ydi. Bir oy oldin Kuvayt darvozasiga g'alaba to'pini aynan Shomurodov kiritgan edi. Eng asosiysi Liverpoolda murakkab davrlarni boshda o'tkazayotgan Muhammad Saloh terma jamoa ixtiyoriga yetib keldi. Uning hozir kayfiyati zo'r. Liverpoolning oxirgi 3 o'yinida 3 ta to'p kiritdi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Misr o'yini 14-noyabr kuni 21:00 da start oladi. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz bugungi o'yinda O'zbekiston terma jamoasi Misrni mag'lub eta oladimi? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga esa like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.